Alaykum, ijtimoiy tarmoqda kuzatib obunachilar, tadbirkorlar. Bugun 1-iyun kuni yana bir magazinimizda ortyapmiz. Bu magazinimiz Buxoro viloyati, Buxoro shahriga ortyapmiz. Bu magazin размер i 12 metrga 4 metrli magazin. Bu magazin под ключ. Mana bu magazinda kattasi bo'ladi. Nasib bo'lsa, ertaga, 2-iyun kuni qurilish jarayonlari boshlanadi bu magazinimizda. Nasib bo'lsa, 2-3 kunda topshiramiz. Bu magazin eng sifatli magazinlardan biri bo'ladi. Bu magazinimizni Samarqand viloyati Paxtachi tumaniga, bu magazinimiz Samarqand viloyati Qo'shrabotga. Shunaqa magazinlar kimga kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqinglar, sog' bo'linglar. Magazinni ichkarilarini ham ko'rsatdi operator. Bu magazinimiz Paxtachiga, oynalari to'rtlik. Alyumin profil. Devorlari 1,6lik laminatdan bo'lgan, ikki qavat утеплить bo'lgan. Mana полка lari, oldida vitrinalari bor, qo'yamiz. Mana потолок i Dekor Plus, eng qimmatidan, eng yaxshisidan qilingan. Mana lampochkalar, konditsioner, rozetka, havo aylanishi форточка qo'ydik. Mana bu tarafda, bu tarafda запасной eshik qo'yib berdik. Kimga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, Samarqand Kattaqo'rg'ondan.